Assalamu alaykum. Aslında sohbetimiz mesela çerçevesinde. Azı. Bana şu haftada bu iletken bir iki gün aldın ki. Yürüyün bana ki. Navai'de. Bir de avcı oğlu yaptı. Zulu. Xullas mana ke, ko'ryapsiz. Yo, hozir buni oldin ham bunaqa gaplanib juda ko'p gapirgan xalqimizlar ham. Endi bular lekin zulm qilyapti-ku hozir. Juda ham nima qilyapti? Bu birinchisi, endi bu hozir yana bir bu bitta emas, bir necha borda qalbida iymon yo'q bu. Allohni dushmani bo'lgan odamlar mana shunday soqolda gapirib shunchalik nafrat bilan gapirishi sunnat yo boshqa deyapti. Sunnat emas, o'zi hanafiy mazhabida vojib. Hanafiylikni da'vo qilyapti-ku. Mana shu O'zbekistonni mullalari hanafiylikda da'vo qiladi. Hanafiylikda vojib Lut qavmini nimasi eng soqolni qirib olish ayol bo'lishga o'xshashlik deb eng og'ir gunoh qilgan nimasi bilan teng. Gunoh qilishga teng deb hanafiylikda aytilgan. Hanafiy aytgan. Masalan, nimada unchalik og'ir emas, masalan, vahobiylar. Vahobiylikda sunnat haqiqatan. Payg'ambarimiz sunnat. Endi yana hijob farzi ayn. Hijob avratni yopish farzi ayn. Ko'tkalang bo'lib yurmaysan-ku. Erkak kishi tizzasidan kindigacha avrat. Tizzasidan kindigacha erkak kishiniki avrat. Ayol kishiniki xuddi o'sha erkak kishini mana shu kindigidan pasti qanday bo'lsa, ayol kishining yuzi, ko'z yuzi, yuzidan boshqa, qo'lidan boshqa hamma joyi xuddi o'shanday avrat, ya'ni o'sha qo'lini, xoh oyog'ini, xoh nimasini ko'rsatishi o'zi u nimaga? Harom farzi aynni qilmagan kishi bo'ladi. Bosh yalang yuribdi, mana shuncha odam yuribdi, shularni qalbida iymoni bor deyaptiku. Iymon bo'lsa, Allohning buyrug'ini qiladi-da. Iymoni bor odam Allohning buyrug'ini qiladi. Bu nimalik? Olib yuribdi. Hijobli nimalarni sanchiq, sanchiq deb ko'rsatdi, ko'rsatdi. Bu Qo'qon davlat pedagogika instituti. Chiqib ketyapti. Ro'mollilar nima qilar ekan? Chorvor deyapti. Xullas, ana shunday gap.
Keyin yana Jizzaxda ham bo'lgan, Jizzaxda ham hozir Jizzaxnikini ham qo'yamiz. Xullas, Jizzaxda ham xuddi shunday, namoz o'qiysanmi degan tergov qilgan. Tergovchi borib tergov qilgan deyman, Alloh xolo. Qayerda namoz o'qiysizlar, qanday qilib o'qiysizlar? Uyda borib o'qiyman degan. Nima qilasan namoz o'qib? U bu. Mana shunday deb gapirgan. Nima qilasizlar endi namoz o'qib degan. O'zbekistonda bo'ladigan ko'ring mana shu. Endi mana bu endi katta nimaga baribir aralashaylik ekan, o'zi geosiyosat deymiz. Bilmadim nima, O'zbekistonda eng yomoni Xitoy bilan O'zbekistonda. Masalan, Rossiyada soqolingiz haqida men eshitganim yo'q hali. Siyosatga aralashmasangiz bo'ldi. U qadar soqol nimaga maydalashmaydi. Çünkü unca mablağ yok da, eğer mablağ da uncaya sarılırsa, o şimdi mıksatı numak iken atrafı da davlatı numaklar. Uzbekistan çatısı, Uzbekistan'ın farkı yok. Mablağ umuma kızıktırmaya Uzbekistan'ın. Da uşa, yani tepadan buyruk giyen ki var mı? Tepadan gila buyruklu, manşula. Bir kör gülütken yok, bu domlulalı, John Coyte, Plosliydi. E bakırlayı tadı, yo, onu hiç kim, yo, uşa tepadan geldi o. Tepadan geldi o. Buyurun. Hiç kim indemez öyle ya indemeye yürür ha. Şu payet geçe indemeye yürürdük. Onu baya ki. Herkıl rol oynaydı geldiler yan bana. O Abdülvahabçılar ya başka Zufar Kufarlı yok şeydi geldiler. Allah sıraydı. Bak bu payet. Anmaz diye anmaz öyle ki. Tepadan buyruk geliyor. Siyos. Ben bula buyruk oldu bacar uçuyla. Endi qanday qilsak to'xtaydi? Bu mana shunday holatlar qanday qilsak to'xtaydi? Bizga erkaklik, shijoat bo'lish kerak. Mana shu Qur'on yoqqan bilan bir xilda, kabal buzgan odam bilan Qur'on yoqqan odam bilan bir xil mana shu qizlar chiqarib o'rayotgan. Ayol. Erkak bo'lsa, Navoiy bo'lsin, Qo'qonda bo'lsa. Bitta tirik odam yo'q-da o'sha yerda. Esan nima deding? Nima gunda gapirding? Hech bo'lmasa bir maska bilan olib Nıhtab ulgideyi olup, urup. Ya uldurup bur. Tipip tipip deylesa. Ya bur, nıma bulan, nıma bur, dasta pasta bulan, urup uldur etken adam yok da bulan. Böyle oturup da bulan. Karayın da, karayın. Bana şunca bayağı ki onanı sokadı, başkanı sokadı. En yok bu, bu iflas adam bu. Onu engelen zina yapamadıydı. Halkıl yaman gaplan gapur etken adam bu. Ama bu birden gözünü aldı ki la. Hain bak doğru mu? Diyanatçı hain. Bazı kocanı sot ki. İnsan. Karen şunçali tasarı küştü. Macron'ı bırak sökülmeye. Bırak sökülmeye bu Macron. Müslümanların uyku kendi hakkı oradılar. Çünkü şicatımız yok da korkmaydı bize de. Macron'dan korku yaptı doğru mu? Bırak bu nasıl demeye. Ya Yahud'dan korkalım. İsrail'den korkadı, bir ağız yaman gapir olmayı İsrail hakkıda, Yahudiler hakkıda. Ya bu başka manşı, bu Uzbekistan'da, Uzdaki bir parakor hakkıdayım, bir ağız bir yaman gapir olmayı Amaldor hakkıda. Peki Müslümanlı hakla kendini sokardı ki, bile oturuptu Müslüman hiç derse kıl olmayı. Ya bu, şunu için de şunu de kıl ya. Bor bir kallasini uzib sapchaday qilib bitta ikkitasini kallasini uzish kerakda bir xil paytda shariat shunday buyuradi-da. Shariat o'tirgin demaganda mayazda manga o'xshab o'tirgin. Diningni xor qilsa o'tirgin kulib shahshayib demaganda. Shariatda mana shunday narsalar manga aytgan, manga aytgan. To'ri o'rningda deganda shariat. Bor o'shani himoya qilgan. Qo'qondagisinimi, Qashqadaryoda ham bo'lgan, u Qashqadaryoni ustardi. Endi tushmagan bo'lishi mumkin, Qashqadaryoda ham bo'lgan. Hamma joyda O'zbekiston bo'yicha bo'lgan narsa. Bo'lganda o'sha hijobli ayolni himoya qilgan, singlingni, opangni himoya qilgan deb aytgan manga. Sizga ham aytgan shu gapni. Sizda agar zarracha musulmonlik qalbingizda iymoningiz bo'lsa, sizga ham aytgan shu gapni. Lekin qamaymiz, gunoh qilib o'tiraveramiz. Manga ham sizga ham Zufarga ham aytgan. Zufarga ham aytgan. Shayx Samarqandiga ham aytgan. Yusuf Davronga ham aytgan, Mahmud Abdulrahmonga ham aytgan.
Hamma hizbiyi, salafiyi, hammasiga aytdi. Turun deyman dedi. O'shan kallasini uz deyilgan joyi bor-da, ana shunday. U shunday qilib, bu siyosat bilan biz shug'ullanayotgan jamoatmiz. Ya salafiylar yo'q, biz hech narsa bilan shug'ullanmaymiz, faqat ana namoz masalasi, mana shu narsada deyilmagan. Deyilmagan. Agar o'shanday deyotgan bo'lsa, agar bironta kishi jihod yo'q, himoya qilmaymiz bunday ayollarni deyotgan bo'lsa, o'sha shayton deyilgan. O kim bo'lishdan qat'nasin, u xoh salafiy bo'lsin, xoh nima bo'lsin, muloyim bo'lib. Agar shunday deyotgan bo'lsa, o'sha uni nima qilmanglar. Uni musulmonligi yo'q, u shayton. U mal'un. Jihod yo'q deyotgan odam shayton. Shayton ana shunday dinga qarshilik qiladi. Himoya qilmaymiz desa. Bir xil narsalarga hayron qolamanda. Endi Bashar Asadni zulmida himoya qilmoqchi endi ba'zi musulmonlar endi ketadi, 10 ming dollar to'laydi, chegaradan o'tadi, yana nima qiladi. Mana savob, mana shu yerda mana shu agar u boyagi huquqni nimalar u bemalol manday qilib keldi, 4 sanchiq. 4 sanchiq. 4 sanchiq deyapti. Sanlab aytyapti, siz deyotganing o'sha o'qituvchi bo'lsa. Vodiyda. Vodiyda o'zi kamdan kam siz sanlang. Hammasi bir-birini sizlang. O'g'illarini ham sizlang. Andijonlik birlikda. Nimalar bor? Sizlang o'g'illarini. Xotinlarini ham sizlang. Bu odam uni nega ko'rmay sanchiq. Sanchiq. Sanchiq nima qilyapti? Mana shuni bir mana shu qo'lini bir sindirsa, mana shunday qila olmaydi ikkinchi marta. Hali musulmonlardan zo'r ko'rgan yo'q odam. Musulmonlar shijoati o'lib bo'ldi-da. Musulmonlar shijoati o'lib bo'ldi. Hech kim hatto o'zimizni qizimizni yo o'zimizni xotinimizni himoya qila olmayapmiz-da hozir. Qo'pol bo'lsa. Shunaqangi bir nima bo'lib qoldik-da. Jur'atimiz o'ldi-da, jur'atimiz. Mana shunday narsalarni deydi. Agar hozir migrantga aytsang-ku, vobshe mana unga ishi yo'q. U Rossiyada yurgan migrant-ku, u hozir nima dindorlar haqida aytayapman. U Rossiyada, endi tavba qildim, dindorlar bor, musulmonlar juda ko'p. Namozini to'liq 5 vaqt o'qiyotgan. Lekin baribir shijoatimiz yo'q. Xohlaymizmi yo'qmi, shijoatimiz nimamiz o'li bo'lgan. Biroq o'zbeklardan bosmachi bor dedi. Men o'zim aytgan. Men o'zim dedi. Mariya boboy halkash. Ya o'zbek emas bo'lgan bosmachilar. O'zbeklar holini qaray, hollaring dedi. Yurishlaringni qara dedi. Endi qurilishda ko'p edi o'sha. Stroydprom degan Belarusdan firmasida ishlaydi. Bosmachi sizlardan chiqishi mumkin emas deyapti. Shunday dedi. Boshqa bitta esserdi odam shu budetda shu 55 60 ga kirgan. Mana shu 50 dan oshgan bir odam edi. Mana deydi o'zbeklardan bosmachi chiqqanligiga uncha ishonmayman. Uni o'sha voyak 90-chi yillardan buyog'ida juda ham shijoatimiz o'lib, juda ham qo'rqib, qo'rqoq bo'ldik-da. Shu biz nimadan xafa bo'lamiz-ku, rahbarlardan, hokimlar shunchalik nimami, prezidentlar yo boshqasi kimi bo'lsa ham-da. Biz o'zimizga mos-da. Biz o'zimiz qo'rqoqmiz, shijoatimiz o'lgan. O'shanga nisbatan rahbarlar ham o'shanday. Masalan, Amerikani siyosati shundaydir yo, nimani siyosati shundaydir, masalan, Qashqadaryoga borib, amerikalik o'sha Qashqadaryoning hokimini ko'rmaydi-ku, yo ko'chaqalliqqa bor kasb tumanini ko'rmaydi-ku o'sha ro'mol o'rayotgan qizni deymiz-a? Masalan. Yo Xitoy. Xitoyda Xi Jinping ko'rib o'tirgani yo'q-ku o'sha yopishib anoni ro'molini yechib olmasa deymiz-ku? Yo, o'sha biz ham qo'rqoqmiz-da. O'sha yechayotgan odammi? Hech bo'lmasa biroz qizimizni ro'molini yechyapti, yopamizni, yo singlimizni, yomon xonni haqorat qilyapti, onamizni. Bo'ynini o'zi ustak bittasini hech bo'lmasa. U shariatda o'zi shunday yozilgan.
o'yinini uz deyilganmi? O'tir ol, o'tir, tirjay o'tir u demak. Nima Shayx Samarqandni so'kadi? Makronni so'kalmaydi. Makron 10 ming kilometr Shayx Samarqanddan ham uzoqroqda. To'g'rimi? Bemalol so'kadi Shayx Samarqandni. Yo Zufarni, onasini ham, otasini ham haqorat qildi. Yo Mahmud Abdulmo'minni bemalol so'kadi. Chunki bilib o'tiribdi o'sha ikki toifa ham salafiya anovi ham hizbiy ham qo'liga qurol ushlamaydi. Shijoat yo'q. Siyosat deydi, siyosat qilib bo'lmaydi unday qo'lingizga qurolsiz. Umarni ham qo'liga quroli bo'lgan. Hamza roziyallohu anhuni ham o'sha umuman kofirlik paytdagi qilichi musulmon bo'lganda ham osilgan turgan. Xolidni ham hammasiniki kofirlik paytida qo'lda qurolni qo'ygin degan joyi yo'qda. Bizlar aytadiki, yo'q, biz siyosiy askar. Askariy ham bo'lishing kerak, nima siyosiy bo'lib, u farz ayin bo'lib tursa, sen askariy bo'lib o'tiraverasan. Sen uni haqorat qilib o'tirsa, sen indamay o'tirgin deyilmagan, sen xohlagan kishisi sana qo'ylarni haqorat qilyaptimi? Sen borishing kerak, sani oldinga men turishim kerak, to'g'ri. Lekin men ham turishim kerak. Agar sen borayotgan bo'lsang, uni nima qilasan? Mas o'sha siz bilan oldiya, siz ham xarafiy ham, boshqasi ham musulmonman degan odam turishi kerak. O'shanda shijoat bo'ladi, o'shanda u haqiqat. Bo'lmas hozir. Bo'ldi. Bu Karim aytayapti-ku, odamlar haddidan oshdi deyapti. Odamlar deb musulmon o'zbek xalqini aytayapti. O'zbek xalq haddidan oshadi deb kirib bersa deyapti. Bu degani biz o'zbek xalqiga zulm qilamiz. Degan siyosatni bunga tushuntirib olgan. U zulm qilayotganlarni biza boqyapmiz. Bizani nalogimiz boqyapti. O'zimiz boqyapmiz, qarada zolimni. Qaraylar, hammalaring qaraylar. O'zimiz zolimni boqyapmiz. O'zimiz o'shani bemalol yashash uchun nima qilib beryapmizda? O'sha dinimizga qarshi turish uchun biz onu ta'minlayapmiz, kiyintiryapmiz, sulujetni moshin, ya'ni xizmat moshinasi bilan ta'minlab qo'yganmiz. Shuning uchun aytamizki, sal e'tiborli bo'laylik, sal hech bo'lmasa til bilan endi baribir shijoatimiz yo'q, endi yetmayaptimi? Til bilan bo'lsa ham aytib qo'yaylik, gapirib qo'yaylik bular. Sal o'zingni bosib olgin, uyat bo'lmaydimi deb qo'ysak-ku, buni ham aytolmaymiz. Hech bo'lmasa duo qilib qo'yaylik, qalbda aytolmasak. Inshaalloh aytamiz, xudo xohlasa, Allohdan so'raymiz. Gapirayotgan qo'limiz bilan shu yomonlikni qaytarayotganlardan qilsin bizni. Qo'limiz bilan yomonlikni qaytaradigan qilsin. Zulmni to'xtatadigan qilsin. Bo'lmasa Xitoyga qul bo'lib qolamiz, birodarlar. Valijon kalom, bitta ikkita chiqdim. Hammasini qamab-qamab taylayapti birodarlar ichimizda. To'liq qullikka olib kelyapti bizni. To'liq qullikka. Qul bo'lganingdan keyin nima qilasan? Oldingidek qullarni boqib ishlatmaydi hozir. Ichi chavoq qilib oxiri boqsa boqadi, boqmasa bu boqish kerak emas. Robert qilyapti o'sha ishini. Shunday oboratda ichi chavoq qilib, mana Xitoyda qancha Uyg'urdi o'sha nimasini ichi chavoq qilib buyragini yo boshqasini nima qilyapti? Mayli, jihod yo'q bo'lsa uyg'urday bo'lamizmi? Jihod yo'q deyapti, to'g'rimi? Uyg'urday bo'lamizmi? Mana uyg'ur umuman nima qilmaydi. Yolg'onni boyaki salafini so'kuvra, salafilarni so'kuvra. Chatini unday qilib, xuddi dinni boyaki qarab turasan birinchi. Bo'ldi bu deysan, hozir Xitoydami, bir Hindistonmi, Hindmi so'ksa kerak. Kofirlarga qarshi yomon shijoatlanibdi domillar deb. Og'ziga qarab o'tirsang, Xitoyni ham so'kmaydi, nimani ham. Yondagi birodar Shayx Samarqandni ham so'kib o'tiradi, yo boshqasini so'kib o'tiradi. Nimaga desa, Shayx Samarqandning shijoati yo'qda. Turmaydi, mana shunday o'rnidan turmaydi. Bo'ynini uzib olsa bir jonidan kechib o'sha odam. O'sha so'kilmaydi. Sizni ham, meni ham so'kuveradi. Xohlagan musulmonni so'kadi. Xohlagan musulmonni ro'molni yechib tortib olaman boshidan. Chunki shijoatimiz yo'q. Turmaymiz, men ham turmayman, siz ham. Hech bo'lmasa qalbingni agar qarshi turmasang, kofir bo'lasan, bilib qo'y. Ana shunday odamlarga. Ro'molga qarshi chiqayotganga
kalbine karşılık kimi yapsan mı? Sokol'a karşılık kılıyken kalbine karşılık kimi yapsan mı? Kopur bulasan. Anı murdat bulasan. Anı onda hiç kim ıhtılaplaşmadı. Onda Vahabiye, Nümeye, hiç kim ıhtılaplaşmadı. Allah'a düşmanlığı kılı oturganını, açık aydın düşmanlığı kılı yaptı da o çünkü. O man kuruçuyken, man Nümeyken, man değilmedi o dinde. Din için hizmet kılınan sizde, buyruğu sizde, asasi Allah sizde, sizde. Yaratışıdan sabab Allah'a hizmet kılışıyız. Allah'a buyurganlarını kılışıyız. Sağ olayla, selamat olayla.